ko'hnakent samarqandda shaxmatning rapid va blits yo'nalishlari bo'yicha jahon chempionati davom etmoqda umumiy mukofot jamg'armasi bir million aqsh dollarini tashkil etuvchi musobaqaning ikkinchi kuni tafsilotlari muxbirimiz lavhasidan o'rin musobaqaning ikkinchi kungi bahslari hamyurtlarimiz uchun g'alabalarga boy bo'ldi Ferma jamoamiz yetakchilari nodirbek abdusattorov nodirbek yoqubboyev jahongir va shamsiddin vohidovlar g'oliblik uchun jahonning kuchli graossmysterlarini taqib qilib kelmoqda quvonarlisi ortda qolgan 7 ta turdan so'ng jahongir vohidov 5 ochko to'pladi vakilimiz bugun ketma ket kuchli grasmeysterlarni mag'lubiyatga uchratib imkoniyatlarini yaxshilab oldi yana bir yosh shaxmatchimiz ortiq nig'matov 7 imkoniyatdan 4.5 ochko jamg'arib 20 nafar o'zbekistonlik erkak shaxmatchi orasidan ikkinchi eng yaxshi natijani qayd etmoqda aytish kerak delegatsiyamiz mazkur nufuzli musobaqada nisbatan yosh tarkib bilan ishtirok etyapti shunday bo'lsada raqiblarga mos qarshilik ko'rsatishmoqda

bu o'zbekistonning ikki ming yigirma oltinchi yildagi shaxmat olimpiadasida mezbonlik qilishida judayam muhim ma'lumot o'rnida yigirma sakkizinchi dekabr sanasida rapid yo'nalishi bo'yicha g'oliblar nomini bilib olamiz undan so'ng blitz bahslariga start beriladi